Assalomu alaykum hammaga. Culinary Rus kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan juda ham oson, juda ham mazali mayin tort, bilinchikli tort tayyorlaymiz. Bu tortga duxovka ham shart emas. Tayyorlash ham juda ham oson. Birinchi 500 ml iliq sutni idishimizga quyib olamiz. Yarim choy qoshiq tuz qo'shamiz. 3 osh qoshiq shakar qo'shamiz. 2 ta tuxum qo'shamiz. Tuxumlar ham xona haroratidagi tuxumlar, xolodilnikdan olingan muzli tuxum qo'shmasizlar. Yaxshilab bitta aralashtirib olamiz. Yarim choy qoshiq soda yoki 1 choy qoshiq rezerxil ishlatsak ham bo'ladi. 3 osh qoshiq kakao, ya'ni 30 gram. Va 170 gram unni ham 50 dan o'tkazib, hammasini qo'shamiz. 170 gram un katta qoshiqda necha qoshiq bo'lishini videoning tagidagi retseptda yozib qoldiraman, tarozisi yo'la qiynalmaslik uchun. Hammasini vinchik bilan tez-tez aralashtirish kerak bo'ladi, qumoqlari yo'qolib ketishi uchun yoki blender qovursangiz ham bo'ladi. Endi 30 ml oddiy o'simlik yog'i qo'shamiz, hidsiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Ustini yopib 20 daqiqaga xonada qoldiramiz. Quyuq suyuqligi shunaqa holatda bo'ladi. Gazni o'rtachada yoki o'rtachadan sal baland olovda yoqamiz. Tovaga o'simlik yog'i suramiz va yarim cho'michdan olib, quyib pishirib olamiz. Tuxumni turi, katta kichikligi, unni turiga qarab, sizlarda xamir yo sal quyuqroq yo yoki sal suyuqroq bo'lib qolishi mumkin. Shunga agar quyuq bo'lib qolsa, 1-2 osh qoshiq qaynagan qaynoq suv qo'shasizlar yoki suyuqroq bo'lib qolsa 1 choy qoshiq, 1.5 choy qoshiq un qo'shsangiz ham bo'ladi. Ikkala tarafini ham shunaqa pishirib olamiz. Juda ham tez-tez pishib chiqadi. Hammasini pishirib bo'lib, endi chetlari bir xil bo'lishi uchun qolip bilan kesib oldim. Qolipim razmeri 20 sm-li. Hammasini bir xil qilib kesib oldim. Shu mahsulotlardan 15 ta dona birinchiga chiqdi. Endi krema uchun 500 ml qaymoq kerak bo'ladi. Qaymoq yog'liligi 33% dan baland bo'lishi kerak. Qaymoq juda ham muzdek qaymoq bo'lishi kerak. Past tezlikda ko'pirtiramiz. 300 gram sugushonni malako qo'shamiz. Sugushonni malakoni ham oz-ozdan qo'shamiz. Endi o'rtacha tezlikda ko'pirtiramiz. Qaymoqni baland tezlikda ko'pirtirib bo'lmaydi, chirib tushishi mumkin. Va yana eslatib o'taman, qaymoq juda ham muzdek qaymoq bo'lishi kerak. Ko'pirtirishdan oldin 10 minutga muzxonaga qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Endi tortimizni yig'ib olamiz. Birinchi qavat birinchi qo'yamiz. Qolib qo'yib oldim chetlari tekis yig'ilishi uchun. Kremimizdan surib tortimizni yig'ib olamiz. Hammasini shunaqa ko'rinishda yog'i olamiz. Illigram shokoladni maydalab to'g'rab, bir osh qoshiq oddiy hidsiz o'simlik yog'i qo'shib, eritib olamiz mikrovlnovkada yoki suv hammomida eritib olamiz. Tortimizni ustidan qo'yamiz.
yaxshilab tekislab olamiz. Endi tortimizni kamida 4 soatga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Kechasi bilan tursa, undan ham yaxshi bo'ladi. Kremlari yaxshi singib. Menda 4 soatdan keyin oldim xolodilnikdan. Tortimizni qolipdan chiqazib olamiz. Chetlariga yong'oqni maydalab sepib chiqamiz. Xohlagan yong'oqni ishlatsangiz bo'ladi. Ustini xohlagancha bezatsangiz bo'ladi yoki bezatmasangiz ham bo'ladi. Men apelsinli va shokoladli bilan bezatdim. Bu tortga xohlagan kremingizni qilsangiz ham bo'ladi. Ya'ni shokoladli krem xohlasangiz yoki zavarnik kremdan ham yaxshi chiqadi. Tort tayyorlash juda ham oson. Duxovka ham shart emas. Juda ham mazali, mayin tort bo'ladi. Bolalarga ham, kattalarga ham birdek yoqadigan juda ham mazali tort bo'ladi. Tayyorlab ko'ringlar. Kanalimizga obuna bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Kommentariyada o'zingizning fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, kanalimizdan uzoqlashmanglar. Kanalimizning ssilkasini do'stlaringizga ham yuboringlar. Keyingi videolargacha sog'-salomat bo'linglar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.